Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Ikki qavatli kvartira qidirgan do'stlarimizga juda ham chiroyli bir kvartirani topib qo'ydik. Shundoqqina betonkani bo'yida uzun milliy taomlar restorani orqasida joylashgan mana shu yangi qurilgan novostroyka uylarimizdan sizlarga ikki qavatli, ya'ni dupleks kvartirani egalari tomonidan reklama qilib beramiz. Albatta 70-80% mebellari qoladi. Remontlarini ko'rib havasingiz kelishi aniq. Mana o'rtoqlar, betonkani bo'yida mana shu uzun milliy taomlar bor. Shuni orqasidagi domlarda joylashgan uylarimiz. Uzun milliy taomlarni bilmaganlar uchun shundoqqina Hasanboydan kelganingizda Kelis mostini tagidan o'tishingiz bilan o'ng tomonda uzun milliy taomlarini ko'rishingiz mumkin. Demak, bu yerda ko'ryapsizlar, mana shunaqa to'rt qavatli qilib qurilgan xonadonlarimizga mana shunaqa darvoza orqali kiriladi va ichkarida o'zini kattagina hovlisi ham bor. Zeleniy zonalari, tapchanlari qilib qo'yilgan, ko'ryapsizlar. Bemalol o'tirib dam olib, toza havodan bahra olsangiz bo'ladi. Endi kvartiraga kirib, mana domofonlari, parollar bilan ochiladi. Kvartiraga kirib sizlarga bitta dizaynlarni ko'rsatib beramiz. Egalar tomonidan reklama qilinmoqda, albatta narxlarni kelishtirib berib yuborishar ekan. 150 kvadrat metr bino maydoni, ya'ni 4 ta xonasi bor, oshxonasi bor, 2 ta sanozellariga ega. Kvartiraga kirganimizda mana shunaqa katta koridor qismimiz va hamma xonalarimizga mana shu koridor orqali o'tiladi. Remontlarni ko'rsatsalar, noodatiy tarzda juda ham chiroyli klassik uslubdan ta'mirdan chiqarilgan va sifatli eshiklar tanlangan ekan. Temir eshikdan tashqari alohida yog'och eshik ham qo'yilgan ekan asosiy eshigimizga o'rtoqlar. O'ng tomondagi birinchi xona oshxonamiz, mana oshxona mebellari, texnikalar juda ham chiroyli yarashib turibdi. Sifatli mebellar qilingan, hovlisiga qaragan oynalari bor, bu yerda choy ichish uchun stol-stullar bilan ham jihozlangan. Navbatdagi xonalarga o'tamiz. Albatta o'rtoqlar, bu uyimizni bonus sifatida parkovkalari ham qo'shib berilar ekan. Agar xolasanglar, birinchi liniyada yana 3 ta 4 ta dupleks kvartiralar bo'lar ekan. Kelishilinsa, ularni ham narxlarini arzon qilib berib yuborishar ekan. O'ng tomonda o'rtoqlar, oshxonadan keyin mehmonxonamiz. Mana shunaqa xon taxtalar bilan jihozlanib, lyustralariga qarasanglar, juda ham chiroyli bir dizayn, havasni keltiradigan darajada chiroyli qilishibdi albatta. Navbatdagi xonalarimizga o'tamiz. Aytib o'tilgandek 150 kvadrat metr. Kadastrlar tayyor. Bu yerda mana umumiy sanuzelimiz, bunaqa sanuzeldan pastki qavatimizda ham qilingan. Eshiklarning naqshlari juda ham chiroyli chiqibdi, yarashibdi o'ziga. Bu yerda mana ota-onalar yotoqxonasi bor. Televizorlargacha qo'yilgan ekan mana. Spanlidagi hamma mebellar qoladi deyshtdi. Umumiy hisobda to'liq uy hisoblaganda 80% 70% mebellar qoladi deyshtdi. Yana kelib egalar bilan o'zingizlar gaplashib, kelishib olsangiz bo'ladi. Dizayniga 5 ketdim. Hammaga yoqadigan sifatli uncha yil o'zini urfini, o'zini dizayn sohasida o'rnini yo'qotmaydigan chiroyli dizayn. Pastki qavatimizga tushamiz. Albatta, bizni qo'llab-quvvatlash uchun videomizga like bosib qo'yishni unutmanglar o'rtoqlar. Bu yoqqa tushganimizda, hurmatli mijozlar, mana shunaqangi zinani tagidan ham unumli foydalanib, mana shunaqa joylar qo'yilgan, ya'ni shkaflar qo'yib yuborilgan bemalol kiyimlarni ilishingiz uchun. Demak, pastki qavatimizda bu yoqda mehmonxonamiz, o'tirib dam olish uchun, mehmonlar kelganda bu yoqqa olib chiqish uchun chiroyli xona qilib qo'yilgan. Remontiga alohida ahamiyat berilgan ekan. Hurmatli mijozlar, dizaynlarga 1 dan 5 gacha baho berib qo'yinglar. Sizlarga mana shuni qilingan dizayn yoqdimi-yo'qmi? Tanlangan aboylar, devorlardagi naqshlar, qilingan ajoyib bir remont sizlarga yoqdimi-yo'qmi? Albatta fikrlarni kutib qolamiz. Pastki qavatimizdagi 2-chi sanuzel bo'ldi o'rtoqlar. Navbatdagi xonaga o'tadigan bo'lsak, bu yerda yana bitta yotoqxona bor ekan, ota-onalar yotoqxonasi. Ya'ni aka-ukalar bo'lsa oilalari bilan alohida-alohida mana qavatlarni bo'lishib olib yashasalar bo'lar ekan. Masalan, pastki qavatda akasi yoki ukasi bo'lsa, tepada akasi alohida yashab, mana o'zining yotoqxonasi bor, o'zining sanuzeli bor, sharoitlari zo'r holatda ekan. Hamma niyat qilgan birodarlarimizga shunaqangi chiroyli xonadonlar nasib ro'zi aylasin. Videoga like bosishdan chiqmasin. Salomat bo'linglar.